Assalomu alaykum. Men Jo'rayev Ilhom Abdusattorovich, 1985-yil Oltinsoy tumaniga qarashli Yangariq mahallasida tug'ilganman. Mana shu mahalladagi 11-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabini 2003-yilda tugatib, keyinchalik yoshligimdan o'z sport bilan qiziqishim ancha katta edi. Sport bilan muntazam ravishda shug'ullanib kelardim. Keyinchalik 2018-yilda Termiz Davlat Universiteti Tarix fakultetiga qabul qilindim. Surxondaryo viloyat Paralimpiya qo'mitasi 2021 noyabr oyida tashkil topgandan buyon paralimpiyaga sport turlaridan dzyudo, sambo, suzish sport turlari bilan muntazam ravishda shug'ullanib kelaman. Dzyudo, sambo bo'yicha respublika chempionatlarida faxrli o'rinlarni olib, para sambo bo'yicha jahon chempionati, Osiyo chempionatlarida qatnashib, Osiyo chempionatida Qozog'istonda bo'lib o'tgan Ostona shahridagi 2023-yil iyun oyida bo'lib o'tgan chempionatda faxrli birinchi o'rinni olib, oltin medal sovrindori bo'lib kelganman 88 kg vaznda. 2022-yilda Toshkentda bo'lib o'tgan para suzish turi bo'yicha 11S kategoriyasi bo'yicha qatnashib 50 metr erkin suzishda respublika chempionatida faxrli birinchi o'rinni olib keldim. 2023-yil dekabrda ham respublika chempionatida faxrli o'rinlarni olib kelib, para suzish bo'yicha bundan keyin ham shug'ullanib ustozimiz Yulduz Farhodovna bilan birgalikda muntazam shug'ullanib kelamiz. Bizga bu yerda Termiz shahrida joylashgan sohil suzish havzasida barcha shart-sharoitlar yaratilgan. Biz bu suzish havzasida har kuni 2-3 soatdan muntazam trenerimiz bilan birgalikda shug'ullanib kelamiz. Bu sport nimalarining nomlari, bu suzishda eng yaxshi yordam beruvchi, ya'ni erkin, butterfly suzishlarda yordam beruvchi mashg'ulotlarida buni biz har doim muntazam ravishda shug'ullanib kelamiz. Sport o'yinlarida bu qiyinchiliklar baribir har bir sohada qiyinchiliklar bo'lganligi sababli bu sport o'yinida ham qiyinchiliklar bo'ladi, lekin bunga biz bardosh berib trener bilan birgalikda ruhiy rag'batlantirishlar bo'ladi. Buni hammasini yengib o'tib trenerimiz bilan birgalikda respublika, Osiyo, jahon chempionatlarida ham respublikamiz bayrog'ini ko'klarga ko'tarish niyatida hozirgi paytgacha muntazam shug'ullanib kelyapmiz. Osiyo chempionatida para sambo bo'yicha Qozog'istonning poytaxti Ostona shahrida 2023-yil iyun oyida 88 kg vaznda faxrli birinchi o'rinni olib kelganman. Keyinchalik oktyabr oyida 23-yilning Saudiya Arabistonida jahon chempionatida ham qatnashib kelganman. Bu jahon chempionatida 20dan ortiq davlatlar qatnashdi. Bunga litsenziya olgan davlatlar qatnashdi jahon chempionatida. Osiyo chempionatidan keyingi bu bosqich edi. Mana shu para suzish sport turidan faoliyatimni 2023-yil iyun oyidan boshlaganman. Undan avval ham para suzuvchilar bilan shug'ullanar edim, lekin hech qanaqa malaka oshirish kurslari bo'lmaganligi sababli 2023-yilda yangi imkoniyatlar yaratilib, biz malaka oshirish kurslariga chaqirildik hamda kerakli sertifikatlar bilan sertifikatlar berildi va shundan so'ng para suzish sport turidan faoliyatimni boshladim. Ushbu faoliyatim davomida 5 nafar O'zbekiston chempioni chiqardim. 3 nafar shogirdlarim hozirda O'zbekiston milliy terma para suzish sport turidan O'zbekiston milliy terma jamoasi asosiy tarkibida shug'ullanib kelishmoqda. Ilhom Jo'rayev shogirdim haqida gapiradigan bo'lsam, juda ham mashg'ulotlarda aktiv qatnashadi. Hech qachon qiynalmaganman shogirdim bilan ishlashda, doim tirishqoq, berilgan vazifalar o'z vaqtida bajaradi, mashg'ulotlarga kelishi juda ham yaxshi. Birga tayyorlanyapmiz hozirda Para Osiyo o'yinlari, jahon chempionatlari hamda nasib qilgan bo'lsa Olimpiada o'yinlariga qatnashish niyatimiz bor. Paralimpiya o'yinlarida qatnashish uchun avvalambor reyting ochkolari yig'ilishi kerak. Buning uchun nufuzli musobaqalarda qatnashish kerak, jahon chempionati turnirlarida qatnashish kerak bo'ladi. Hozirda mening qo'l ostimda 6 nafar para suzish sport turidan sportchilar shug'ullanib kelishadi. Ular bilan kuniga bir mahaldan trenirovka olib boraman. Haftasiga 4 marta trenirovka amalga oshiramiz. Sport jihozlarida haftasiga bir kun
quruqlikda yugurish bo'ladi. Haftasiga bir kun sport mashqlarini, sport o'yinlarini o'tkazamiz va qolgan kunlari suvda umumiy maxsus jismoniy tayyorgarlik mashqlarini amalga oshiramiz. Aprel ayida respublika chempionati bor. Bundan keyin bu yilda ham yaxshi o'ringa egallaydigan bo'lsa, keyin xorij davlatlariga yurtimiz bayrog'ini ko'klarga ko'tarishga harakat qilamiz, xudo xohlasa. 2025-yilda bo'ladigan Paralimpiya o'yinlarida ham qatnashib, faxrni o'rinlarda olib, yurtimiz bayrog'ini ko'klarga ko'tarib, trenerimizda bizga bo'lgan ishonchini oqlab harakat qilamiz degan umid. Hayotimizda 12 parasport turlari rivojlantirganmiz. Ya'ni guruhlar ochilgan bo'lib, hozirgi kunda ERP yagona bazasiga kiritilgan bolalar soni 590 tani tashkil qiladi. Ya'ni bularning ichida sport turlaridan shu 12 sport turidan bolalar ERP bazasiga kiritilgan. Shu bilan birgalikda mana Termiz shahrida tashkil etilgan suzish sport maktabida parasport turlari bilan ham sportchilarimiz shug'ullanib kelmoqda. Mana guvohi bo'lganimizdek, mana Ilhom Jo'rayev Oltinsoy tumanida tavallud topgan, o'zini shu kasallik turi bo'yicha, misol uchun, ko'zi ojiz va zaifligini bildirmagan holda o'zini shu suzish, para suzish turi bilan muntazam shug'ullanib kelmoqda. Buni treneri Yulduz Qudratova, bu trenerimizga men minnatdorman. Mana shu nogironligi bo'lgan shaxslar bilan birgalikda hamkorlikda shu ularni doimo muntazam ravishda tayyorlab kelayotganligi sababli 2 yildan buyon mana shu Ilhom Jo'rayev, Hasan Xudoynazarov, Zuhra Xudoynazarovlar Termiz shahar sport maktabini, qolaversa viloyatimizni shu O'zbekiston chempionati musobaqasi, O'zbekiston kubogida faxrli o'rinlarda olib kelganligini guvohimiz. Men bu Ilhom Jo'rayevga, Hasan Xudoynazarovga ularga men katta minnatdorchilik bildiraman. Shu yerda mana shu viloyatda, shaharda, tumanlarda mana shu shunday sportchilarimizning ko'paygani, ularni biz muntazam sportga jalb qilishda hamda shu sport maktablariga, sport viloyat sport boshqarmasi, viloyat hokimligi bizlarga doimo ko'magimizda ko'maklashib kelmoqda. Bizlarga shu sport maktablariga, para sport bo'limi hududiy bo'limlariga e'tibor berayotganingizdan minnatdormiz. 2022-yilda shu nodavlat notijorat tashkilotlari viloyat kengashi bilan birgalikda nogironligi bo'lgan shaxslarni sportga jalb qilishda doimiy ravishda shu qilayotgan ishlarimizga ko'maklashishga, qilayotgan ishlarimizda shu ommaga yoritishda shu juda yaqindan yordam berishadi. Men shu viloyat nodavlat notijorat tashkilotlari tomonidan 2022-yilda davlat grantlari hisobidan bizlarga ajratilgan 50 million pulni viloyat parasportchilariga hamda Qumqo'rg'on, Bandixon, Jarqon tumanlariga para stol tennis sportini rivojlantirish, ularni bolalarni tayyorlash, sport bilan qiziqqan har bir nogironlik bo'lgan shaxslarga tarqatib berganmiz. 2023-yil sentyabr oyida yana 35 million pul mablag'i olganmiz grant mablag'lari hisobidan Paralimpiya qo'mitasiga kerakli bo'lgan kitob jihozlari hamda Bandixon tumanidan ko'zi ojiz va zaif ko'ruvchilar uchun maxsus 5x5 futbol maydonchasi qurilishini boshlab yaqin kunlarda yakuniga yetib qoladi. Niyatlarim bu bundan buyog'iga endi para suzish sporti bo'yicha muntazam ravishda shug'ullanib, mana shu sport bo'yicha ketmoqchiman. Sababi bu sport bo'yicha yaxshi natijalarga erishib, yurtimiz bayrog'ini xorij davlatlarida ham ko'klarga ko'tarish niyatidamiz. Sambo bo'yicha yurtimizda o'tkazilgan musobaqada faxrli birinchi o'rinni olganimizdan so'ng 23-yil iyun oyida Qozog'istonning poytaxti Ostona shahrida Osiyo va Avstraliya qit'alari bo'yicha chempionat bo'lib o'tdi. Bunda o'zim ham ancha hayajonda edim. U yoqqa borib, yaxshi natijalar ko'rsatib, faxrli birinchi o'rinni olib keldik. Endi borgan paytdan baribir birdan yurt sog'inchi ko'zga ko'rinadi. Birdan bir maqsadimiz yurtimizga
yaxshi niyat bilan, yaxshi o'rinlar bilan qaytish niyati dedi. Va bu niyatga ham erishib, faxrli birinchi o'rin, ya'ni oltin medal bilan qaytib kelish nasib qildi. Sport bilan shug'ullansa, har bir inson baribir o'zi xohlagan yutuqqa yoki o'zini sog'lig'ini ancha tiklab olishga, menimcha, yaxshi e'tibor qilgan bo'ladi.